Jump up.
高山不是一千yaşayın rahmat. Aziz vatandaşlar, muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xuşov'nin muallif'lik dasturi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismillah deb bugungi ko'rsatuvimizni boshlaymiz. 3-chi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 19 mart 2019 yil jonajon vatanimiz, qadrdon vatanimiz O'zbekistonda seshanba kuni boshlandi. Hozir allaqachon 11 dan 20 daqiqa o'tibdi. Hademay tushlik boshlanadi. Biz yashab turgan Kanadaning Toronto shahrida esa ne tongki tungi soat 2 dan 20 daqiqa o'tdi. Hademay 3 bo'ladi, soat 4-5 larda tong otadi. Lekin biz siz azizlar ro'parasida uyqu kelarmidi? Bekbekov janoblari 3-chi dastur bilan chiqishga majbur qilsa ne tong va ne tongki bu dasturlarni biz qovog'da uyibmas ajib bir tabassum bilan olib borsak. Nima uchun? Birinchidan bizni butun dunyo ko'ryapti. Ikkinchidan har bir dasturimiz tegishli idoralarda muhokama qilinib, saboq va xulosalar chiqarilyapti. Bizni shu qadar ko'p odamlar ko'ryaptiki, siz mana bu dasturimni o'ng tarafida kecha 50 ta bo'ldi deb quvonishibdi. Siz bu yerdagi raqamlarga quloq solmang. Hozir bizni 100 minglab o'zbeklar butun dunyoda tomosha qilishyapti. Demak, mana butun dunyo bog'lanib turibdi. Jingillagan har bir sado bir odamdan kelgan aks sado. Sabab bo'ldim bag'ringizga qo'ngan dog'larga, bekor bo'ldi menga ko'ngil qo'yganlaringiz. Bog'ingizda meni ko'rib o'zga bog'larga bitta-bitta uchib ketdi suyganlaringiz. Halima Xudoyberdiyevaning bu to'r qator misrasini men ko'p o'qiyman, sababki siz ham uni yod oling va siz ham bu satrlarni yodlab yursangiz, aytib yursangiz o'zingizga, tuyg'ularingizga, ruhingizga yaxshi bo'ladi, yengillik ato etadi bu satrlar. Dilbar she'riyatning sehri shu qadar. Halima Xudoyberdiyevadan. Neniki sharob deb o'ylab yugurdim. Sarob bo'lib chiqdi. Qoqildim yo'lda. Qayerdagi ko'm-ko'k jannatni ko'rdim, uchib yetgach hayron tentidim cho'lda. Neni oy deb o'ylab ko'zimni tikib, zarrin shu'lasiga yuz tutdimki zor, oy deb o'ylaganim yoy bo'lib chiqdi u otgan o'qlardan ko'ksim yarador. Neniki mangu deb ushlagan paytim baliqday sirg'alib chiqdi qo'limdan. Ortiq oldi, ammo bermadi qaytim. Savdogarlar chiqib ba'zan yo'limdan. Qay bog' qorovulun g'aflatki oldi, bog'ni talon etar o'g'riyu kazzob. Bir kun, bu kun darmon ketib tizlarim toldi, sizki yonimdasiz. Yonimda azob. Kim men qushcha misol talpingan damim qarg'aday xumrayib tashladi nazar. Bugun ularda bor o'chim, alamim. Bugun men ulardan qilaman hazar. Bu chigal xatolar
to'ydirdi juda. Tilagim oq, sizga duch kelsin baxt, shon, ammo menga ayting bir og'iz vido va uzilsin bizni bog'lagan arqon va men siz bilan minnatdor xayrlashaman. Halima Xudoyberdiyevadan. Bu hayotning eng og'ir pallalarida sen ishongan odam agar seni tushunmasa yozilgan she'r bu. Lekin sizni hamisha yoningizdagi odamlar tushunib yursin. Qarang. Demak, bu hayot bu. Uchrashuv bor, ayriliq bor. Bu bir she'r Halima Xudoyberdiyevaning ijodidan. Dasturimiz davom etadi. Aziz do'stlar, demak, biz hozirgina dasturimizda 55 daqiqa savollarga javob beryapmiz. Buni davom ettiramiz. Lekin men hozir boshladimki, bizni butun dunyo ko'ryapti. 100 minglab odamlar hozir bo'lmasa keyin tongga qadar bir necha ming, 4-5 ming odam paydo bo'lyapti. YouTube'dagi telekanalga razm soling. Man kecha Shukurullo Rahmatovich Mirsaidovni achchiq va alamli taqdiri haqida ko'rsatuv qilarkan, man ana shu ko'rsatuvda u kishini O'rta Chirchiq rayon dalalarida Karimovni topshirig'i bilan bir guruh bezorilar qo'shtinoq ichida, davlat bezorilari, hukumat bezorilari, idoraning yo xavfsizlik xizmati Inoyatovning yoki ichki ishlar vaziri ning haligi hibsxonada mahbuslarni kaltaklaydigan 4-5 ta kalla kesar olib chiqib dalada urib ketganlarini aytdim. Birdaniga o'sha kechasi Mirsaidov militsiyaga borib, meni urib ketishdi deb shikoyat qilganda, uni so'roq qilgan rayondan birdan Toshkent viloyatiga olib ketgan ekanlar o'sha kechasi adiyollarga o'rab kiyintirib, o'sha so'roq qilgan odam kecha menga birdan telefondan chiqqanini ovozini qo'yib berdim. Esingizdami? O'shanda Obil Uudini boshlig'i general Ismoilov Nasriddin Ahadovich deb u kishi aytdilar, men yozib qo'ydim. Chunki bu odam juda yaxshi odam edi, u kishi vafot etganini men bilmagan edim, kecha o'sha kishini gapidan eshitdim. U kishi bilan men juda qadrdon edim, u kishi Qashqadaryoda ham Uudini boshlig'i bo'lgan juda ajoyib general edi, Nasriddin Ahadovich. Ana shu kishi ni qo'lida ishlagan odam Mirsaidov bilan suhbat qilgan oper, starshiy oper, ya'ni mayormi, kim u kishi? U kishini gapini qo'yib beruvdim. Dasturim tugagandan u kishini narsasini qo'ydim ikkinchi dasturda. Bugun hozir men boyagina 20 daqiqalik ko'rsatuv 30 minutga o'tib ketdi va Davlat xavfsizlik xizmati idorasidagi generallarning qishloq xo'jaligiga, tadbirkorlikka alal oqibat O'zbekiston prezidentining mana shu sohadagi islohotlarga qarshilik qilganliklari qay darajada ekanliklari haqida o'z farazlarimni aytib, O'zbekiston bosh vazir o'rinbosari Zoir Mirzayevning qishloq xo'jaligi bo'yicha o'rinbosari vazir 8-5 ta mulozimni Oqqo'rg'onda suvga tushirib qo'ygani Shavkat Mirziyoyevni xalqaro imijiga juda katta zarar keltirdi. Butun dunyo matbuoti uni chop etdi. Hattoki eng nufuzli gazetalarda o'sha 5 ta mulozimning suvga tushib turgani qo'yildi va odamlar kuldi butun dunyoki o'rta asrlardagi holat bor ekan O'zbekistonda deb. Bu juda katta xalqaro miqyosda Mirziyoyev siyosatiga dog' tushirdi. Shantaj va sabotaj haqida gapiryapmiz. Davlat xavfsizlik xizmati generallarining buni bu bilan nima aloqasi bor deysiz mumkin. Men jurnalist surishtiruv olib boryapman. Tergovchilar tergovni olib boryapti. Krasnogvardeyskiy nima dedi otini? DXG podvalida. Men bu yerdan turib jurnalistik surishtiruv olib boryapman va o'z xulosalarimni aytyapman tergovga va prezident komandasiga. Ular meni eshitib, etak meni eshitib, har dasturimni ular muhokama qilayotgani haqida menda xabar bor. Uni o'zingiz ham isbotini ko'rdingiz. Bir og'iz xatimizga prezident ruxsat berdi. Bu yerdagi bir Kanadadagi vatandoshimiz Faxriddin Xudoyqulovni onasini vafoti munosabati bilan 16 yil bormagan yigit mana O'zbekistonda hozir Samarqandda. Demak, bizni hamma ko'rayotganini bu tabiiy, hamma biladi. Mana hozirgina men o'sha bosh vazir o'rinbosari
bu işte o zıkmagen o zın aklı bilen. Onu patstava kılışken, kimdir bana şimdi kılış kere gidip onu işantırgen. Ve o uylamagen bu kıyan işi bütün dünyaya tarqap geçişini. Kimdir aparatla taklap durgen esimini işi bolışı mümkün. Sabah. Menge Şavkat Mirziyoyev hakimiyetke kigenden keyin o kişi en avval Sodiq Safoyevni yaqinlashtirdi. Tashqi siyosat masalasida Sodiq Safoyev o kishiga yaqinlash. Sodiq Safoyev haqida birdan menga tanqidiy maqolalar kela boshladi Davlat xavfsizlik xizmati idorasidan. O kishini obro'sizlantirib haliga qiladigan. Men buni yana ham aniqroq shu idoradan kelayotgani bilan ikkitasini e'lon qildim, uchtasini e'lon qilmadim. Va odamlarga aytdim, Sodiq Safoyevga aytinglar, o kishini menga hurmat qilaman. Biz juda qadrdonmiz o kishi bilan. Endi hozir o kishi ko'tarilib ketgandir. Senatda raisining birinchi o'rinbosari, lekin u kishi tashqi ishlar vaziri bo'lganda ham men juda qadrdon edim. Men rahbar bo'lganda Sodiq aka bilan juda yaqin edim. Undan keyin albatta men xorijda men ko'rishganim yo'q. Har Toshkentga borganimda men tortinaman rahbarlarga telefon qilib borishga. Men unaqa odatim yo'q. Noqulay bo'ladi. Shuning uchun Sodiq akani yaxshi ko'rganim uchun hurmat qilganim uchun men u kishiga odamlarga aytdim, yetkazinglar dedim, idoradan shor bo'lsin, menga maqola kelyapti dedim. Xuddi shunday maqolalar yana boshqa kishilarga nisbatan uyushtirila boshlandi. Sherzod Qudratxo'jayevga nisbatan uyushtirila boshlandi va Komil Allamjonovga nisbatan. Prezident kimni yaqin olgan bo'lsa o'ziga hammasini idora obro'sizlantira boshladi. Men shunda sezdim. Shavkat Mirziyoyevni siyosatiga qarshi bu idora shtatda netto ishlab qilyapti deb. Ana shunday holatlarda bularning qatoriga men bugun Zoir Mirzayev nomini aytmoqchiman, sababi menga 7 ta maqola kelgan idoradan Zoir Mirzayevni Shavkat Mirziyoyevni ko'z oldida yomon ko'rsatib ishdan olish haqida. Lekin Mirziyoyev e'tibor qilmadi. Mana maqola chiqarmadim. Lekin Toshkentdagi bir ikkita hamkorlarimga aytdim. O'rdaga boringlar, qishloq xo'jaligi vazirligi bor. Sekin kiringlar. Hakimjon Hamidovga aytinglar chi bo'lsa, kadrlar bo'yicha u kishi o'sha yerda ishlashi kerak. Meni nomini aytinglar. Shor bo'lsin bu kishi. Idoradan mana shunaqa xatlar kelyapti deb aytinglar dedim. Uni aytdilarmi yo'q bilmayman. Mirziyoyev olmadi bu kishini ishdan. Oxiri mana shu voqea bo'lgandan keyin men o'yladim. Shtotda nitto. Bu odam hech qachon o'zi to'rtta mulozimni suvga chirib qo'ymaydi. Suratlar birdan kim oldi? Demak, bu podstava bo'lishi mumkin deb men bugun tergov guruhiga, Davlat xavfsizlik xizmatiga nima beryapman? Idea deydi bitta. G'oya beryapman. Bu bir nima? Meni jurnalist sifatida mulohazalarim. Tergov buni tekshirib, ana qo'liga kisham bos taqilganlardan so'rash kerak. Bu narsa shu oshkor bo'ladi shekilli. Shuni aytdim. Qarangki, bir odam hozir menga xuddi kecha haligi qiyanday bugun bir odam menga hozir shu dastur tugagandan menga bir odam xat yozdi. Birgalashib o'qiymiz. Assalomu alaykum. Ismat aka, Alloh sizni mukofotlasin. Salomatmisiz? Zoir Mirzayev haqidagi gaplaringiz haqiqatga ancha yaqin. Sababi men qishloq xo'jaligi tashkiloti rahbari bo'lib ishlaganman. Hozir meni yo'q joydan qasddan 10 marta tekshirib jinoiy ish ochgan, hozir qidiruvdaman. Shu haqda sizni O'zbekistondagi ishonchli vakiliz bo'lsa uchrashsam, menda ancha ma'lumot bor, beraman. Assalomu alaykum, rahmat. Qayerdasiz hozir? Mening telefonim deb men u kishiga Jizzax viloyat prokurori Ergashxo'jayev Islom degan lutfubos siz aytgandek podvalga ketish kerak. Hop, uni endi uni nima hal qiladi ular? Ergashxo'jayev sobiq bosh prokuror Ixtiyor Abdullayevning o'rinbosari bo'lgan. Yaqinda uning ukasi sirli ravishda vafot etdi. Xullas, mana sizga qochuvda yuribdi, bugun menga chiqdilar. Men u kishi bilan uchrashaman, agar Kanadada bo'lsa, boshqa davlatda bo'lsa, meni odamlarim uchrashadi va bu kishining materiallarini olamiz, biz tergovga taqdim etamiz. Mana jurnalistikani kuch qudratini ko'ryapsizlarmi, ey Toshkentdagilar? O'zbekiston nimaga odamlar O'zbekiston matbuotiga mana shunday chiqmaydi? Nimaga? Televideniyaga bunaqa qochuvda yuribdi bu kishi. Menga taqdirini ishonib topshiryapti. Qoyil qolasizmi? Mana jurnalistni imkoniyatlari qay darajada keng. Shu uchun
bu dasturlarımızda ahamiyeti hakkında sizler gibi yapar yapma. Ve beni hazır Bekbekov 3. Marta teledastur kılışka mecbur kıldı. Ne mi üçün? Adamlar yüreğide 27 yıldan beri çöküp yatken duygularını İsmet Xuşev dasturları arkalı cevabını alıyor. O'zbekistonda bo'layotgan sirli va sinoatli boshqaruv usullarini, O'zbekistonda bo'layotgan ajabtovur siyosiy sahnalar ortidagi o'yinlarni Ismat Xushev tomonidan ochiqlantirilishi, shaffof bir tushuntirish berilishi qishloqcha tilda. Menga bir ikkita bolalar yozibdiki, aka juda ko'p narsani odamlar tushuntira olmaydi. Sizni eshitsak qanday tugaganini bilmay qolamiz. Siz shunday tushuntirasiz deydi. A men Davlat va jamiyat qurilish akademiyasida leksiya o'qishim kerak deyapman. Shu uchun aziz do'stlar, Ismat Xushevning chiqishlari Toshkent O'zbekiston televideniyasida agar mana shunday menga erkin mana shu kreslani olib ketaman, mana shu kutubxonamni olib ketaman va mana shu gullarimni olib ketaman, mana shu portretni olib ketaman. Tamom. Menga mana shunday bitta kabinet bersanglar, meni sizlar ministr qilganday, davlat maslahatchisi lavozimini berganday siylagan bo'lasizlar. Menga bitta dastur bersanglar, efir bersanglar, tamom. Lekin har bir so'zim uchun men javob beraman, qonun oldida. Bu rahbarlar qo'rqib, mana shunaqa deb qo'rqitib qo'ygan jurnalistlar. Ha, erkin gapirish kerak jurnalist. Prezidentga oson bo'ladi agar jurnalistlar menday chiqib gapirsa O'zbekistonda. Mana hozir aytmayman kimligini. Eng nufuzli nashrlarning rahbarlari ham o'zlari chiqara olmagan materialni menga yuboradi. Qoyil qolasizmi? Qo'lida gazeta bor, o'zi bosh muharrir. Menga yuboradi. O'zbekistonda hali o'zgarish bo'lishiga ancha bor do'stlarim. Meni ehtimol Mirziyoyev ataylab shitta olib o'tirgani balkim to'g'ridir. Boya kimdir yozibdi menga. Sizda avaylab asrayapti deb. Kecha ham yozgan edi. Yana bir marta takrorlayman. Ismat Xushev Kanadada qop ketsa ham men bir umr Shavkat Mirziyoyevni siyosatini xuddi bugungiday mana shu ruhda davom etaman. Shuni eslaringizdan chiqarmanglar. Shu qadar bu odam meni qalbimda. Bir ikkita muttaamla yozibdiki, ana kecha o'qib berdim bir trolcha, trolcha, saplakcha 20 yashar. Sen amal uchun haliga qilyapsan. Uni gapida tuturuq yo'q. Bir senga bo'lgan hurmatim yo'qoldi deydi-da, lekin birovlarni gaplarini aytib haqorat qilgan. Men uni haqoratlarini hali o'qib bermadim sizga. O'ylamang ana shu narsa yo'q ekan deb. Qarang. Mana shu amal uchun qilyapsan. Sen muttahamsan. Sen noto'g'ri siyosat olib boryapsan. Odamlarni hamma odamlarni ongida inqilob qilyapman, bilyapman. Menga nechta odam yozyapti hozir. Hozir kecha 3 kunning ichida Shavkat Mirziyoyevga 100 minglab xorijdagilar qasamyod qildi. O'qib berdim yuzlabini. O'tgan kecha mana bugun ham o'qiyman hozir. Mirziyoyevga sadoqatli bo'lishda qasamyod qilgan odamlarni xatlarini o'qib beryapman. 100 ga yaqin bular. Menda bugun yana stol to'lib ketgan. Hozir yana o'qiyman. Nima uchun? Mirziyoyev o'zbek xalqini, xorijdagi o'zbeklarni ham odam ekanligini. Kechagi Faxriddin Xudoyqulovda O'zbekistonga onasini ta'ziyasiga kelib ketishga ruxsat bergani. Bu xorijdagi o'zbeklarni butun nimasini o'zgartirib yubordi. Prezident bugun mehru muhabbatini yuklarga ko'tarib yubordi yuksakka. Ana muttaham esa yana bir ikkita muttahamchalar. Amal kerak dedi senga. Men senlarga aytyapman. Yana bir marta takrorlayman. Yaxshilab eshitvor quloqingni paxtalarini olib sisib olishlar. Bu hayot kurashdan iborat. Beomon urush ketyapti O'zbekistonda. Yaxshilik va yomonlik, ezgulik va yovuzlik, sadoqat va xiyonat o'rtasida. Hozir mamlakat taqdiri hal bo'ladi deyapman. Bu muttaham amal kerak senga dedi. Men senga aytyapman. Mirziyoyev meni chaqirmasa ham, men shu vatanimga borib kelib tursam, turmasam ham borib kelib, agar yo'q yopildi desa ham,
Men mana shunday oboraman ko'rsatuvlarimni. Mirziyoyevni siyosatini mahkam ushlaganman. Mirziyoyevni hamisha tarafida bo'laman. Amal bermasa ham, chaqirmasa ham. Eshitdingmi? Sen muttaham. Qarang, amal berishi uchun sen amal bermayapti-ku 2 yildan buyon. Men to'xtamayapman u. Maqtayapman u. Ep, padaringa la'nat sibolish. Mana meni hayqiriqlarim, meni butun ovozlarim ekran o'chib qoldi. Sizlarda bilmadim o'chdimi yo'qmi. Ekran o'chdi. Men hozir ekranni paydo qilishim kerak. O'zimni ko'rib turishim kerak. Ekran o'chdi mana. Ko'rdingizmi? Meni bajohatimdan oldimdagi nima ham mana endi ochildi. Ekranlar yopirib qolyapti. Meni bajohatimdan chortdi biri. 2,5 yildan buyon aliga qilyapman. Bu dasturim ham 1 yil bo'ldi. 1 yildan buyon chaqirilmayapti. A 1 oy 2 oyda muttaham bo'lsam agar men amalli ishlab hozir boshqacha ashula aytardim. Yo'q. Chaqirmasa yana 1 yil, yana 10 yil men mana shu turishda bir prezident uchun yashayman. Tushunasanmi? Bu dunyoda oliy tuyg'ular bor, sadoqat degan tuyg'ular bor. Sen shuring qurg'ur hali qattan bilasan sadoqat tuyg'ularini. Bitta muttaham yozibdiki, O'zbekistondaga tosh otishga. A qanaqa tosh desam, Zelimxon Haydarovni tanqid qilishga. Men yana bir marta aytaman. Qachondan buyon Zelimxon Haydarov va Rustam Rasulovlar inoyatlar kechirasiz. O'zbekiston timsoli bo'lib qoldi. Qachondan buyon? Buni o'ylab ko'r. Davom etamiz aziz do'stlarim. Davom etamiz. Xo'p. Davom etamiz. Demak, juda ko'p yuzlab muxlislar menga yordam qilib, ijodiy xodimlik qilib, menga teledasturlarim ostidagi savollar deb yuborishgan. Lekin men hozir bu savollarga ham javob berishim kerak. Hozirgi dasturimni ostiga yozilgan gaplarga ham javob berishim kerak. Har qalay boshladik. Hasan Yo'ldoshev, Ismat aka, siz faqat Kitob tumaniga gaz kerak deb aytyapsiz. Qashqadaryo viloyatlarida boshqa tumanlar ham bor. Ukajon, avval meni rayonim gaz olish kerak. Keyin boshqa tumanlarga o'tamiz. Tushundingizmi? Shoshilmay turing. Matluba Xatamova, Samarqand viloyat Temiryo'l tuman Xo'ja Haqnazar mahallasiga ham gaz. Aha, uni Samarqandga kitobdan keyin, Qashqadaryodan keyin. Hop. Yaxshi. Ismat aka, varaqlarni mehr bilan taxlashingizga besh ketaman-da. Ayni man jurnalistman-da, ukajon. Endi meni gapiradi deb yuragini hovuchlab o'tirsa kerak, varaqlarni taxlashni boshlaganingizga sizga sog'liq tilayman. Podvalga. Said Yunusov yozyaptilar. Ismat aka, Lola Karimovani AQShdagi o'yini bilasizmi? Znat ni xachu deydi rus tilida. Nima qilaman men uni AQShdagi o'yini? Bir tinga qimmat bularda hammasi. Uylari ham, o'zlari ham. Ular endi gapirishga arzimaydi ukajon. Said Yunus. Так, Haydar Qudratov yozyaptilar. Haydar Qudratov, nimaga yo'qib ketdingiz? Nimaga yo'qsiz hozirgacha? Siz bilan alohida gaplashamiz, do'stim. Так. Endi bular ozodlikda menga maqollarni yuboribdi. Manbalar asosida kimlar qamalgan? Endi ularni men o'qib berib o'tirmayman, ozodlikdan o'qib qolaverasiz. Men aniq bo'lsa o'qiyman, do'stim. Bular hali nimalar? Mirfayzulla Abduqodirov. Menimcha siz O'zbekistonni xalqini siyosiy ongini, iqtisodiy ongini ko'tarish, odamlarni yaxshi yashashga chorlash ishlarini bajaryapsiz. Rahmat do'stim. Abir singlimiz yozyapti. Ismat aka, assalomu alaykum. Kim nima dedi desam, men sizni yaxshi ko'raman. Ya, rahmat singlim.
Hiç kim işte demeyin sizge beni yaş görgen için. Kim ama diye iş konu. İrkin dünya bu sabı dünya. Ümit Abdül Ayıf, aka gap yok. İn rahmet sizge dedi. Kungil yığlaydı-yu kuzlarda nam yok. Anvaralı Hakimjonov. Hamma uxlasa ham Ismatga dam yo'q debdi. Kuy g'azal oh qaytadan tirnar yaramni tag'in eslatmish ul mashur haramni mashum haramni tag'in bir iltimos yana bir iltimos uzoqlardan yig'i ovozi eshitiladi. Yana ko'z yoshimi ko'nglimni buzma va yosh daryosida behuda suzma. Bu daryo xavflidir. G'arq aylagay bot o'chirmas dil o'tin ko'z yoshi hayhot. Hayhot biror osuda dam yo'q. Ko'ngil yig'laydi-yu ko'zlarda nam yo'q. Issiz taqdir ekan qaydin bilibmiz. Azizim dunyoga bevaqt kelibmiz. Ana fasli bahor ko'rkam chamanda ochib gul g'unchalar etganda xanda gulimning qabriga ekkan chichaklar ohim ko'k toqiga pichaklar kabi ko'k toqiga chirmashmasinmi? Guliga bo'lgan muhabbatim xalqimga bo'lgan muhabbatimning bir timsolidir. Siz xalq boshiga ne azob uqubatlar solmadingiz. Mavlono Xondamir shoh satrlarla raqam yeting kim Timuriylar saltanatining bu zilolatlari xalqimizning jinoyatlari mulozimlar vazirlar jinoyatlari tarix sayfalariga shoh satrlarla raqam etilgaydir. Bu Alisher Navoiyni guli bilan Navoiy monologini men bir paytlar yodlagan edim, maktabda o'qigan paytim. Hozir mana bu yigitni bir qator she'ri meni mana shu xotiralarimni uyg'otdi. Rahmat aytaman Anvarali Hakimjonov. Ko'ngil yig'laydi-yu ko'zlarda nam yo'q. Hamma uxlaydi-yu da Ismatga dam yo'q degan uchun men ana shu Navoiy va Guli monologini o'qirdim. Guli ham endi Guli monologini ham bir qiz o'qirdi maktabda. Hamma menga havas qilardi. Men yoshligimda she'rlar o'qib, Navoiy obrazi rolida she'rlar aytar ekanman, butun maktab o'qituvchilar meni tinglar ekan, hali hech kim bilmagan edi. Bu she'r o'qigan yigitcha erta bir kun Moskva universitetining jurnalistika fakultetini bitirib, O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovga yaqin bo'lib, Rustam Inoyatovlarga yaqin bo'lib, alal oqibat shohga yaqinlashsang uying kuyib ketadi degandek olis Kanadadan qo'nim topishini hali men she'r o'qib yurgan maktab paytimda o'qituvchilarim tugul ota-onam o'zim ham bilmasdim. Nima uchun men xorijlarda umrimni o'tkazdim? Umrim ado bo'ldi deyarli. Yoshligim deyarli yo'q bo'ldi. Men endi kuyib, pishib, yig'lab, stollarni urib, asabiylashib, psix bo'lib Karimovga o'xshab yashashim kerakmi? Yo'q. Men baxtiyor yigitman. Chunki men endi o'zim hayotimda uchragan fojialar taqdir meni aylantirib podsholik saroyidan uloqtirgan bo'lsa Kanadaga, bu yaratgan egamning bir ne'mati bu. Bu sinovidir ehtimol. Bu Xudoga shukr ajoyib oilam bor, mehribonim bor, mahbubam deyman men uni hozir ham, Nargizam deyman. Kayfiyatim yaxshi bo'lganda she'rlar o'qiyman xotinimning mayus va munis nigohlariga qarab. Qizlarim bor bir-biridan go'zal, o'g'illarim, nabiralarim. Men nima uchun
Karimov shoh edi. Stollarda urardi stolarga. Men o'zim yo'l qo'ygan xatolarimni televizor orqali odamlarga aytib, endi xo'p, meni umrim o'tibdi. Men endi boshqalar menday qoqilmasin prezident agar ishonch bildirsa, rahbarlikka ko'tarilsa, men bugungi mana bu oliy rahbariyatga aytayapman. Sizlar ko'r bo'lasizlar hammalaring. Ministrlar, hokimlar, ko'zlaringni ochlaring. Senlarga Mirziyoyev bu amal berdi, senator qildi ko'plaringni. Deputat bo'lding, hammang ro'yxat bilan o'tgansan. Agar ro'yxatsiz bo'lsa men deputat bo'lardim, senator bo'lardim. Men bu yoqqa kelib qoldim, sizlar meni o'rnimga o'tib ketding hammang. Sizlar qadriga yetinglar. Prezident nazariga tushayotgan hokimlar, prezidentni farmoni bilan saylanayotgan o'rtoqlar, sizlar bilinglar, qanaqa katta Alloh tomonidan sizlarga sharaf, sharaf berildi. Xalqni rahbari bo'lishdik, muborak bir sharaf bu. Oqlash kerak buni. Men oqla olmadim. O'zimdagi kamchiliklar, yengiltagliklar, xudbinliklar meni oliy rahbariyatda ushlab tura olmadi ko'p. Men urildim. Lekin men yo'l qo'ygan xatolarga siz yo'l qo'ymang deyapman. Podvalga tushmang ana ularga o'xshab. Siyosatiga qarshi bormang prezidentni. Odamlarni ko'ngliga haligi qilmang. Nima solmang g'ulg'ula yoki prezidentga nisbatan ishonchsizlik orttirmang va o'zingizga berilgan vazifani saqlang. Bu xizmat mashinalari, bu kabinetlar, bu kotiba qizlarni mehru muhabbati ularni qadriga yetish kerak. Ularni hammasi prezidentni sizga xalqni nomidan bergan vakolati. Siz ularni oqlash uchun birinchi o'rinda o'zbek xalqini ishonchini oqlashingiz kerak. Ana shunda siz prezident ishonchini oqlaysiz. Men o'zimni fojialarimdan xulosa chiqaringlar deb men sizlarga gapiryapman. U rahbarlik degani rahbar bo'lib osmonga uchib ketish emas, men uchuvdim. Mana meni taqdirim, meni fojiam. Men ma'naviy haqqim bor sizga bugun rahbarlikni nimalari haqida gapirishga meni ma'naviy haqqim bor. Men nima uchun men yo'l qo'ygan kamchiliklarni boshqa rahbarlar yo'l qo'ymasin? Men yo'l qo'ygan xudbinliklarni, yengiltagliklarni men Islom akadan so'rab olgan ekanman amalimni ham. Iyo qilib qo'ygan ekan? Iyo. Iyo bo'lding nima-yu? Nima farqi bor? Iyo qilib qo'ygan ekan, Islom aka bilan bir choy ichib, sal 50 gram ichib, sarxush bo'lib Ismanjon deb xayrlashayotganda, innamay mashinanga o'tirib xizmat olganimni oldiga olib kelib Islom aka men bilan xayrlashyapti dachada. Zelimxon Aydarov, Georgiy Krainov, Georgiy Alekseyevich va Ismat aka degan yozgi rezidensiyani direktori uchov o'tiribdi, Irismat Abduxoliqov mana tirik hozir. O'zi ada ishlayapti, apsiyat ko'chib qo'lida. To'rtolar turibdi. Axrana Ziyod, uzun bo'yli qarshilik Axrana, haligi bitta turibdi. Hammasi beshovi Islom aka meni shunday xayrlashyapti. Volgamni eshigini ochib qarang Islom aka. Ashu payt men lutvas mashinnik deganlar bir ikkitasi mana. O'sha payt mashinnik qilganman. Islom aka omon bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling deyishdi o'rniga, "Aman hali ham iyo bo'lib yuramanmi?" deb mana voy savolich Ismat. Davlat rahbariga ham san iyomisan nima-yu? Iyo degan haligi vaqtincha bajaruvchi nima-yu? Taginda xizmat mashinasi bo'lsa, o'zing birinchi rahbar bo'lsang, nima qilasan prezidentga bu gapni aytib? Mana meni kamchiligim. Men bu gaplarni aytishdan maqsad xuddi men yo'l qo'ygan muttahamligini qilmanglar sizlar deyapman. Mirziyoyev bilan uchrashib qolsanglar. O'zi biladi davlat rahbari. Kimni qachon iyo qilib qo'yishdi, kimni qachon iyosini olib tashlashdi. Aman ahmoq shu, undan ko'ra boshqa gap ayt. Boshqa bir narsa so'ra yoki biz sog'liq tila yoki omon bo'ling de. Qarang, mandagi xudbinlik. Prezident sandan qalibsa, iyo bo'lib yuramanmi? Keyin shunday Islom aka nimaga qaradi Zelim Haydarovga. Jahl bilan lekin. Shu gapim yoqmadi, men uni ko'zidan bildim. Lekin baribir argumenti faktini muxbirlari turibdi. Ularni olib ketyapman volgan bilan. Olib boruvdim choy ichirishga. Baribir Zelim Haydarovga qarab jahl bilan ayting uni tayinlasin dedi. Baxtiyor Hamidovga u kishi Virchkadan telefon qildi. Islom aka ketdi uchib volgasi bilan. Aman birdan mashinamdan tushib telefon qildirdim hatto. Qarang, qanchalik amalga ishqiboz ekan mana. Uyalib ketaman hozir. Uyalib ketaman hozir.
Men bu gaplarda aytishdan maqsad xuddi hayot davom etaveradi. Bizda umrimiz o'tdimi? Yoshlar chiqyapti rahbarlikka. Karimov o'tdimi? Mirziyoyev keldi. Mirziyoyev ham xuddi mendek kimdir yoniga olsa, ana shu yigitlarga aytyapman. Komil Allamjonovga aytyapman, yonidagi rahbarlarga aytyapman, Salim Ashurovga aytyapman. Men yo'l qo'ygan xatoga sizlar yo'l qo'ymanglar, o'rtoqlar. Nimasi yomon buni? Men xatolarimni tan olsam nimasi yomon buni? Boshqalar zato men yo'l qo'ygan xatolarga yo'l qo'ymaslik kerak. Xo'p, biz demak savollarga javob beryapmiz, aziz do'stlarim. Siz Ismat Xushov, o'z ko'rsatuvlaringiz bilan meni narkoman narkomandik qilib qo'ydingiz. Men o'ylabman, narkoman qilib qo'ydingiz deyapti nima? Qo'rqib ketaman. Narkomandik qilib qo'ydingiz. Sizni eshitmasam g'alati bo'lib qolaman. Hurmat bilan Eldorbek. G'alati bo'lma, ukajon. Sen meni ko'proq eshitsang, g'alati holatdan chiqasan. Normalni bo'ladi. Lekin ko'proq eshitsang, odam bo'lasan. Kamroq qoqilasan. Men ko'p qoqildim. Shuning uchun men betta o'tiribman. Vatandan uzoq. Vatan mehri nimaligini vatandan uzoqlashsan keyin bilasan. Shuning uchun meni ko'proq eshitsang, vatandan ham uzoqlashmaysan, g'alati ham bo'lmaysan. Yutsang yutasan, lekin yutqizmaysan, ukajon. Yunus Otajonov, Ismat aka, rahmat, hammamiz sizdek bo'lishimiz kerak. Bola bora olmaganimiz sizga ergashishimiz kerak. Men bularni kecha o'qidim shekilli. Nimaga menga qaytib berdinglar buni? Bularni kecha o'qidim shekilli. Rahmat, lekin yaxshi gaplar uchun. Tak, Hasan Yuldoshov, biz ham shu yerda debdilar. Rahmat, siz shu yerda bo'lib turing. Akram Islomov, bizga mana shunday musiqalar bilan bizlarni barchamizni ajib bir tuyg'ularga oshno qilishingiz va achinib ana qarang, ana telefonlar qarang. Ana qarang endi. Ukajon, men dasturdamanku, nima uchun menga telefon qilyapsiz? Men tushunmadim sizni. Siz dasturni ko'rmayapsizmi? Mana endi bitta masala. Axloq odob haqida. Mana men boya rahbarlarni prezidentni ishonchini qozormasligi haqida ogohlantirdim. Bugun muxlislarimni ogohlantiryapman. Mana hozir menga telefon qilgan bola bugun 5-chi marta telefon qilyapti. 5-chi marta. Men u bolaga mana hozir yozuvdim. Muomala qildim. Salomiga alik oldim, boshqa qildim. U meni og'ayni deb o'yladi shekilli. Mani 1 minut vaqtim yo'q. 5 marta telefon qildi. Mana hozir dasturimni telefon. Men bu bolani blok qilaman. Avval o'zi bilan gaplashaman, yo'q bo'lib ketadi. Demoqchimanki, birovga telefon qilganda bitta telefon qiling. Ba'zi birlari 5-10 martalab o'chirmaydi. Bitta telefon qiling, yetadi. O'sha odam aqli bo'lsa yoki bo'lmasa, sizni istasa, o'zi topib oladi. Bitta telefon qiling, o'chiring. Keyin birovga gapingiz bo'lmasa, umuman telefon qiling. Tem bo'lib men band. Vaqtim yo'q mana. 24 soat menga yetmaydi. Mana hozir nechchi bo'lib bilmayman, ertalab 8 da men ishda bo'lishim kerak. Bu telefon jiringlatadi. Men dasturda o'tiribman. Telefon emas, bu haligi nima edi? Messenger. Ay, ishda men aka uzr deydi. Xo'p, bular endi gastarbayterlar. Yomon gapirib bo'lmaydi, nima deysiz? Mayli. Mayli, ukajon, ishda bo'lsak aman bo'l. Xo'p. Bizni maftun etishingiz ham sizdagi ajib bir o'zingiz bilmagan hislatingiz. Shu kuy qo'shiqlar ham sizning raqiblaringizga kuchli ruhiy zarba bo'lsa, ne ajab. Akram Islomovga ham ne ajab. Mehr muhabbat bildirsak. Soatlar vaqting bo'ldi, 45 minut bo'ldi deyapti. Biz soatlarga rahmat aytamiz, chunki men endi soatlarni qo'yib qo'ydim. Tak. Bo'ldi, mana soatlarni o'chirdik va dasturimiz davom etadi. Akramjon, rahmat yaxshi gaplaringiz uchun do'stim. Assalomu alaykum Ismat aka, ayyom muborak aka. Tak. Men nima va'da qilgan bo'lsam, Akramjon, hammasini bajaraman, faqat vaqti bilan. Ayyom bilan men Navruz ayyomi kelyapti, hammani muborakbod etaman. Hali ayyom haqida ajoyib she'rlar o'qiymiz. Hozircha xayolli bo'lmay turamiz. Tak, ayyom haqida albatta ayyomga qaytamiz. Tak. Boya gap Ismat aka, varaqlarni mehr bilan taqlashingizga besh ketaman-da dedi. Yaxshi. Tak, davom etamiz.
Manbalarda kerak emas. Manbalarda manbalardan o'qib olaveramiz. Tak. Yaxshi. Aziz do'stlar, demak, men jo ocholmayapman, qo'llar aligi bo'lib ketyapti. Menga kim uni telefondan yuborgan bo'lsa, rahmat, lekin chata